Alo. Alo. O'ylamanglar. Yangisini ishlatamiz. Ikki karra foydaliroq. Ikki baravar arzon. Diskontda endi shunday. Galaxy A17 12 oyga 195 mingdan boshlang'ich to'lov yo'q, foizlari ham yo'q. Honor X9D 5G ligi, o'rtoqlar. 445 mingdan 12 oyga. Premier Smart televizorlari 43 taligi 12 oyga bo'lib to'lashga 230 mingdan. Ana olib ketdi. Toshiba kir yuvish mashinasi 8 kiloligi 10 yil garantiyasi ham bor. 12 oyga bo'lib to'lashga 453 mingdan. So'nggi avlodlardan biri HP Ryzen 5 594 mingdan 12 oyga. Kattaligini qarang. Ikki karra foydaliroq, arzondan ham arzonga. 332 mingdan 12 oyga bo'lib-bo'lib to'lasangiz, boshlang'ich to'lov yo'q, foiz yo'q, jarima yo'q, olish kerak. 548 mingdan sotilgan, chegirmada 467 ming. Garantiyasi bor, boshlang'ich to'lovi yo'q, garantiyasi bor, foiz jarimasi yo'q. Konditsioner AUX yozda jonni rohati. Ushbu aksiya 22 martdan 26 martgacha diskontni barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Bunaqa aksiya boshqa bo'lmasligi mumkin. Bilaman, siz manzil so'raysiz. Yunusobod tumani Sayram chorraha, Uzmak Soil Asarti marketning yonida. Bizni sevimli maskanimiz o'sha diskont. Aksiya diskontni barcha filiallarida amal qiladi.